O'g'lim, san uylantirmoqchi biza. Yaxshi ko'rgan qizing bormi? Ha, siz nima kulib turibsiz? Ayt. Qizing bo'lsa ayt. Normalni javob ber, серьезно gapiryapti. Qizim yo'q. Bahor. Bahor kelsa gullar ochiladi. Shunaqa paytda o'zi o'ylangisi ham keladi odam. Haqiqatan ham ey. Bahor kelsa odam uylanasi keladi. Nima, siz ham uylanasiz kelyaptimi? Yo'q, yo'q. A, siz nima ershak o'tiribsiz xotinlar o'xshab? Undan ko'ra o'g'lingizda bir qiz toping. O, topdim. Qani, kimni topdingiz? Mana Shahlo Ahmedova. Man o'zingizda toping demadim. Siz olmay xiyonat qilyapsiz. Ha? Menga xiyonat qilyapsiz, ha? Man o'zim Qara, agar yoningga kelmasa, bir poy naskingga oshirib qo'y. Keyin chaqirsang keladi. Tamom. Men ham shunday qilaydim. Qani desang, paytingga qaytib qolsam. Yana nima qilasiz kelyapti? Ko'ring agar. Bezor bo'ldim menga. Bo'ldi, qaytib man ichkari.